بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر كيشالارمز أميد دا بيدار ترغن كندزلار الله نين رازلغي أجن روزدار بولغن تلارنا ilmiy halqalarda fayz va barakot bilan ziynatlashga urinayotgan barcha ahli iymon birodarlarimizga Allohning nusrati, najoti va mag'firati bo'lsin. Haq subhanahu va taolo bizlarga qadr kechalarining qadriga yetib, uning fayzidan, barakotidan nasibador bo'lishimizni o'zi muvaffaq aylasin. Safar bir oz charchoq bo'ldi. Kecha bir jiddiyroq suhbat qilish reja bor edi, o'tib ketdi kun. Bugun mana inshaalloh umid qilingan, orzu qilingan kechalarni biridamiz. Marg'ilondaman. Marg'ilonda bir mehmonxonadamiz. Mehmonxonaning oti Adras House ekan. Yaxshi joy ekan, juda ajoyib bir o'zbek milliy qadriyatlariga urg'u berilgan ajoyib bir joy ekan. Menga joy qilib berishdi suhbat uchun. Suhbat bugun bir oz munosabat janrida ham bo'ladi. Ba'zi mavzularga munosabat bildirish ilinjim bor. Undan tashqari bu kechalarni ilmiy suhbat ma'nosida ba'zi bilgan narsalarimizni suhbatlashsak, Alloh nasib qilsa savol javoblarga ham vaqtlar ajratamiz. Ovozim pastroq boryaptimi? Endi atrofimizda ko'pchilik charchagan odamlar bor, dam olishyapti. Shunga eshitilayotgan bo'lsa, bundan ortiq ko'tarmayman. Agar yaxshi eshitilmayotgan bo'lsa, biroz ovozimizni ko'taramiz. Xo'p, bugungi mavzuni qadr suhbatlaridan biri dedik, chunki qadr kechasida suhbatlashyapmiz. Inshaalloh bugun qadr kechalaridan yana bir umid qilingan kecha. Keyin munosabat rukuni janri deyapmiz. Munosabat nimaga munosabat? E'tibor bergan bo'lsanglar, bir kichikroq rolik tarqadi. Rolikda salla kiygan, do'ppi kiygan musulmon bir jamoat xalqa qilib olishib, zikrulloh ko'rinishida bir narsalarni zikr qilishyapti, duo qilishyapti. Orada baytlar aytilyapti, hikmatli so'zlar aytilyapti va shu zikrni boshlandi deb bir Abdurohim Shoshi profili bilan faoliyat olib boradigan bir ishitchi bola bor, takfirchi bola. O'sha tarqatdi. Uni tarqatgandan keyin, boshlandidan keyin, davomida keyin bid'atni qo'shdi. Boshlandi, bid'at boshlandi deb qo'shdi. U bolani profili troll, yuzi yo'q, kimligi ma'lum emas. Shuni e'tiborga olish kerak, chunki yuzsiz odamlarning tarqatayotgan narsalarida xolislik bo'lmaydi. Asosan xolislik bo'lmaydi. Bu degani hamma profil yuzini qo'ymagan profillar hammasi xolis bo'lmaydi degani emas. Bu joydan bizning gapimizdan qandaydir sabotaj uyushtirishga harakat qilmaslik kerak. Lekin Abdurohim Shoshi profilida faoliyat olib borayotgan odam toza xavorij, o'ta shar'iy nuqtai nazardan takfirchi,
musulmonlar orasidagi jinoyatchi odamlardan biri, ya'ni odamlarni kofir qilib, ularni o'limiga, ularning joniga suiqasd qilishlik uchun fatvo bera oladigan, ya'ni bunaqa narsaga jur'at qila oladigan nodon johillardan. Bular Turkiyada yashaydi. Buni kimligi to'g'risida menda taxminlar bor. Ilmsiz bolalar takfir bilan, ya'ni avvalam aytganmiz, xavorij toifasi bo'lish uchun ilm kerak emas. Takfiriy bo'lish uchun ilm kerak emas. O'zi johil bo'lgan narsaga dushman bo'lib, o'zi bilmagan narsaga dalil yo'q, bid'at deb hamma narsani rasvosini chiqarib yuradigan toifalardan biri. Qaytaraman, Abdurrohim Shoshiy. Bu profilni kimligini bilib, keyin u tarqatayotgan narsalarga munosabat bildiramiz. Xo'p, u tarqatayotgan narsa nima edi? U rolikni hamma ko'rdi. Taxminan hozir 40 mingga yetib qoldi shekilli ko'rgan odamlar. Unga munosabat bildirayotgan odamlarning qanday munosabat bildirayotganini ko'ryapmiz. 99% odam, boring 98% odam negativ dunyoqarashda. Ko'rinish odamlarni cho'chityapti. Cho'chitadigan holat. Psixologik zihin kontroliga urinish, ya'ni odamlarni psixologik cho'chitish. Ikki xil uslubda sabotaj urinishi bor. Buni men inshaalloh to'xtalib o'taman. Xo'p, biz tanidik Abdurrohim Shoshiy degan profilni hamma bilib qo'ysin. Takfirchi bola, xavorij bola, musulmonlar orasidagi jinoyatchilardan, axloqsiz bolalardan va ilmi yo'q bolalardan. Bu nafaqat u xalqani, Imom Maturidiyni dindan chiqqan adashgan yoki ahli sunnaga zid odam deb tuhmat qilgan bolalardan, uni oldindan profillarini ko'p joylarda aralashtirganligini bilamiz. Va biz bu u tarqatayotgan roliklarga munosabat bildirishdan oldin uning kimligini bilishimiz kerak. Kim tarqatayapti uni? Tarqatayotgan odamning kimligi uning tarqatayotgan narsasiga baho berishimiz uchun kerak bo'ladi. Abdulloh ibn Muborak rahimahulloh aytadilarki, inna sanad minad-din deydilar, yoki as-sanadu minad-din. Sanad dindandir. Sanad dindandir deydilar. Unzuru amman ta'khuduna dinakum deydilar. Bu rivoyatni Ibn Siringa ham nisbat berishadi va bu rivoyat Imom Muslimning sahih to'plamlarini muqaddimasida keladi. Imom Muslim keltirganlar kuchli gaplardan. Sanad dindandir va diniylarni kimdan olayotganinglarga qaranglar deganlar. Din haqida munosabat bildirayotganingizda kimligini ko'rishingiz kerak. Abdurrohim Shoshiy kim? Yuz yo'q. Provokativ narsalarni qo'yadi asosan. Imom Maturidiyni ahli sunna emas degan safsatavozlardan. Faoliyati tamomiyla axloqsizlik, orqadan pichoq urish, musulmonlarning asosiy jamoasiga, xususan tasavvuf ahliga o'ta ichida marazi bor, yiringi bor bola. Tasavvuf ahlini mutlaq adashganlikka chiqarishlik uchun harakat qilib, bugungi kungacha eplolmay kelayotgan bola. Demak, shu xususiyat bilan Abdulloh ibn Muborakning gaplariga quloq soladigan bo'lsak, u tarqatayotgan rolik uning xolis emasligini bildiradi. Chunki umumiy ma'noda aytyapti. Nima deyapti? Boshlandi bid'at deyapti. Bid'at boshlandi deyapti. Ya'ni O'zbekiston sharoitida zikr halqalari tuzib, unda jahriy zikr qilayotgan jamoani ko'rsatib, mutlaq hamma faoliyatini bid'at deb ko'rsatyapti. Bunda tasavvufni urush bor, zikr halqalarini urush bor, O'zbekiston musulmonlariga nisbatan bunaqa ta'nalarni urush bor, boshqa rejalari bor, maqsadlari bor. Chunki bularning o'zi faoliyati shundan iborat. Biror bir ahli ilm bularni qo'llab-quvvatlamaydi, boshqa. Lekin xalqa, zikr halqalaridagi holatga alohida munosabatni bildiraman. Shoshilmay turinglar. Ummati Muhammadiyya, Muhammad ummati degan profildan bir ayol kishimi yozib shoshilib qoldilar. Shoshilmang.
xolislik qulog'i bilan eshiting, ixlos ko'zi bilan qarang. Siz aralashib yurgan jamoa, toifa islom nuqtai nazaridan jinoyatchi toifa. Sizni ko'ryapmiz o'shalarning ichida yurganingizni. ular sizga shashparam bermaydi. Xotirjam bo'ling, sizni bir tinga olishmaydi. Har qanaqangi vaziyatda sizni qurbon qila oladigan odamlar, ko'zingizni oching, ilmga ergashing. U odam tarqatayotgan butun boshli bir zikr halqasini, haliga aytganimdek bir qancha holatlarni bid'at boshlandi deb tarqatgani ma'lum bir o'rinda o'rinlik jihati bor. Odamlarni ko'ziga yomon ko'rinyapti, hech kim ko'rmagan, 38 ga kirdim, ko'zim tushmagan bunaqa narsaga. Meni o'zimga 50 ga yaqin savol keldi. Lichkamga videoni tashlashyapti, tagidan bu nima degani, videoni tashlashyapti, tagidan bu nima degani, shariatda bormi? Ba'zilar shoshqaloqlik qilib tarqatib yotibdi. Xavorijga yordam berayotibdi. Lekin asl ilmiy munosabat ko'rmadik hali. Mendan oldin berganlar bordir. Men hammasini kuzata olganim yo'q. Bugun taxminan 10 kilometr piyoda yurib ish faoliyatimizni tugatdik. Hozir keldik. Endi nima bo'lsa ham qadr kechalari birodarlarimiz bilan, do'stlarimiz bilan, qadrdonlarimiz bilan, mahbublarimiz bilan bu suhbatni gaplashishlikni niyat qildik. Bizni eshitmoqchi bo'lganlarga eshigimiz ochiq. Eshitmoqchi bo'lmaganlarni majburlamaymiz. Bizni zimdan eshitib, biz so'zimizdan provokatsiya chiqarmoqchi bo'lganlarga savol-javoblarga tayyormiz. Xo'p. Birinchi munosabatim bobidan o'tdik. Birinchi abzasdan o'tdik. Abdurrohim Shoshi degan bola, provokatsiya qiladigan bola, ilmsiz bola, nafaqat bu xalqani, boshqa Imom Maturidiyni yo'ldan adashgan degan bola, u gap u boladan hamma gap chiqadi. Takfiriy bola. Xavorij ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning guvohliklari bilan aytganda jahannam iti toifasidan. Uning gaplari islom shariati nuqtai nazaridan olinmasligi kerak. Mening gapim emas, Abdulloh ibn Muborak, Imom Buxoriyning shayxini gapi. As-sanadu min ad-din, unzuru amman ta'khuduna dinakum. Sanad dindandir. Diniylarni kimdan olayotganinglarga qaranglar. O'sha rolikka munosabat bildirayotganingizda uni kim tarqatayotganiga qarang. Kim u? Abdurrohim Shoshi kim? Abdurrohim Shoshi xavorij jinoyatchi odam. Bo'ldi, bu munosabat to'xtadi. Biroz chibin bor ekan, chibinlar hujum qilishyapti. Xo'p. Endi xalqaga kelamiz. Xo'p, Abdurrohim Shoshi tarqatayotgan o'sha xalqa boshlandi, bid'at boshlandi deganda mutlaq o'sha amalni hammasi bid'atmi? Shunaqa ong shakllantirish uchun tarqatyapti u. O'sha joyda soqolli odamlar turibdi. Soqol bid'atmi? O'sha joyda sallali odamlar turibdi. Salla bid'atmi? O'sha xalqa bid'atmi? Zikr qilish bid'atmi? O'sha yerda jahriy qilib, samo tushib, bunga o'xshagan narsalarni qilish bid'atmi? Bu savollarning hammasiga ilmiy javob kerak. Nimaga ommatan qilib ba'zi islomga qarshi bo'lgan sharqshunoslarning uslubini qo'llab, nima uchun musulmonlarni yomon ko'rsatishga urinish kerak? Bu bola haqiqiy musulmon g'amida bo'lsa, din g'amida bo'lsa, axir bu uslub dahriylarning uslubi edi-ku. Bitta adashgan yoki bitta xato qilgan musulmonni misol keltirishib, mana bu musulmon islom shu deyishardi-ku. Farazan aytayapman. Farazan o'sha xalqqa haqiqatda nojoiz xalqqa deydik. Xo'p. O'sha xalqda bid'at bordir. Xo'p. Lekin o'sha bitta yarimta bid'at ko'rinishini misol keltirib, nima uchun shariatga joiz bo'lgan, shariatda bor bo'lgan, sahih rivoyatlarda zikri kelgan narsalarni hammasini ommatan bitta qopga solish kerak? Nima uchun? Shaxsiy tushunchalarini olg'a surish uchun. Abdurrohim Shoshiyga o'xshagan jinoyatchilar o'zlarining jinoyatlarini shu uslubda oqlash uchun. Bu uslub dahriylarda ham bor, bu uslub xavorijlarda bor, bu uslub neojadidchilarda bor, bu uslub islomga dushmanlik qiladigan hamma toifalarda bor. Men uslub haqida avvalo bir suhbat qilgan edim. Uslub bir xil. 100 ta ochiq eshikni
ko'rmasdan bitta yopiq eshigini ko'rsa, mana mana shu yopiq eshik sababli bu islomni tan olmayman deydi dahriylar. Yo'q, 99-si eshigi ochiq turibdi axir. Desangiz, yo'q, nimaga 100-si ham ochiq bo'lish kerak edi deydi. Endi halqaga kelsak. Halqa zikrlari, zikriy halqalar, ya'ni atrof halqa qavolib, ya'ni aylana o'tirib olib turib Allohni zikr qilishlik bid'at amalmi, shariatda bormi? Mana birinchi savolga to'xtaylik. Desa, sahih sanatda Imom Buxoriy, Imom Muslimlar va boshqa sahih rivoyatlarni bizlarga yetkazgan muhaddislarning to'plamlarida xilaqu zikr kalimasi bilan halq zikr halqalari to'g'risida hadislar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Anna Rasulullohi sollallohu alayhi va sallama qol: "Iza marartum bi riyodil jannati farta'u." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, qachon jannat bog'chalari oldidan o'tsanglar, undan ya'ni foydalaninglar, undan xushbo'ylaninglar, undan totib ko'ringlar. Dedilar, sahobalar so'rashdi, qalu va mariyodul janna. Jannat bog'chalari nima yo Rasululloh deb so'rashdi. Aytdilarki, qala xilaqu zikr dedilar. Zikr halqalari dedilar. Demak, halqa qilib o'tirib Allohni zikr qilishlik abzastida shariatda bor ekan. Abdurrohim Shoshi aytayotgan bid'at boshlandi deganda xilaqi zikr haqidagi Rasulullohning hadislarini bid'at deyapti. Ommalashtirib aytib o'ryapti. Ommalashtirib xilaqu zikr qilib turgan ular zikr qilyapti, bilinib turibdi. Allohu deyishyapti, hu Alloh deyishyapti. Endi u tomonlarga keyin o'tamiz. Lekin umum bashariy nuqtai nazar bilan, islomiy dunyo qarash bilan, dinga g'ami bor musulmonning dunyo qarashi bilan o'sha xalqa xalqat ko'rinishi, Allohni zikr qilaman degan xalqa ko'rinishi bid'atmi? U bid'at deyapti. Hadisda turibdi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xilaqu zikr dedilar. Xilaqu zikr zikr halqalari yer yuzidagi jannatning bog'chalari deyaptilar. Qachon ko'rsanglar kiringlar o'tga deyaptilar. Yana boshqa bir hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zikr halqalari to'g'risida bashorat berganlarida bu zikr halqalari farishtalar qidirib yurgan, yer yuzida alohida farishtalar uchun maskan bo'lgan halqalar ekanini aytganlar. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilganlar. Imom Buxoriy sahih to'plamda rivoyat qilganlar. Hadisning ma'nosini aytaman, arabisini o'rni kelganda o'qib ketamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, bu hadis Abu Hurayradan rivoyat qilingan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, inna lillahi malaika fadlan. Allohning alohida yaratgan farishtalari bor. Alohida ortiqcha bir farishtalarni yaratib qo'ygan. Ular boshqa ish qilishmaydi. Ularning vazifasi yo'l-yo'lakay zikr halqalarini, ahli zikrlarni, zokirlarni qidirib yurishadi. Farishtalar o'shuning uchun yaratilgan. Agar fa'ida wajadu qomman yazkurunalloha ta'ala, agar ular ko'cha-ko'yda birorta majlisda halqa zikrlarini ko'rib qolishsa, zokirlarni ko'rib qolishsa, bir-birlarini chaqirishadi farishtalar. "Voy farishtalar, kelinglar, kelinglar" deyishadi. Mana bu joyda zikr halqalari bo'lib turibdi ekan deyishadi. Va o'sha halqaning tepasiga qanotlarini o'rashib halqalarini osmonga qadar o'sha zikr halqasini o'rab olishadi qanotlari bilan. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki,
Rabbimiz al o'sha zokirlarni zikr halqalarining holatini o'zi biladi, lekin bilib farishtalardan so'raydi. Bandam nima deyapti deydi. Allohni zikr qilib turgan bandani farishtalar o'rab-o'rab osmonga qadar ko'tarilgandan keyin Alloh taolo u holatni ko'rib bilib turadi, lekin farishtalardan so'raydi. Bandam nima qilyapti? Nima hojati bor desa, farishtalar aytadiki, "Bandang yusabbihunaka. Senga tasbih aytayapti. Yukabbirunaka. Senga takbir aytishyapti. Senga tahmid aytishyapti. Seni majid sifatingni eslashyapti." deydi farishtalar. Shunda Alloh taolo aytadiki, "Ular meni ko'rganmi?" deydi. Desa farishtalar, "Yo'q, Allohga qasamki, ey zotingga qasamki, ko'rmaganlar. Agar ular meni ko'rsa nima qilardi?" desa, "Agar ular seni ko'rganlarida bu holatdan ham ko'ra ashaddiyroq, bu holatdan ham ko'ra shiddatliroq senga ham va tamjid aytishardi. Va tasbihni ham ko'paytirishardi." Shunda Alloh taolo yana so'raydi. "Nima so'rayapti? Bandalari mendan nima so'rashyapti?" desa, farishtalar aytadiki, "Bandalaring sendan jannat so'rashyapti." Alloh taolo aytadiki, "U bandam, o'sha bandalarim jannatni ko'rishganmi?" Farishtalar, "Yo'q, Allohga qasamki, yo Rob, ko'rishmagan." "Ha, ko'rganlarida nima qilishardi?" desa farishtalar aytadiki, "Agar jannatni ko'rganlarida yana ham xirslari oshgan bo'lardi bu zikrga, jannatga intilishlariga. Yana ham uni talab qilishlari shiddatlashardi. Va unga rag'batlari yana ham kuchayardi." deydi. Alloh taolo fayaqulu. "Ular nimadan panoh so'rashyapti? O'sha zikr halqalarida nimadan panoh so'rashyapti?" desa, "Jahannamdan panoh so'rashyapti." "Ha, ular jahannamni ko'rishganmi?" "Yo, ko'rishmagan." "Ha, jahannamni ko'rganlarida qanday nima qilishardi?" desa, farishtalar aytadiki, "Jahannamni ko'rganlarida bundan ham shiddat bilan qochishardi. Bundan ham o'zlarini tortgan bo'lishardi." deydi. Shunda Alloh taolo aytadiki, "Qola, sizlarni guvoh qilamanki, sizlarni, farishtalarni, Alloh taolo farishtalarni guvoh qilib aytayapti. Sizlar guvoh bo'linglarki, batahqiq men ularni kechirdim," deydi. O'sha zikr halqasidagi zokirlarni haqida gap ketyapti. "Batahqiq men ularni kechirdim," deydi. Shunda farishtalardan bittasi aytadiki, "Ey Parvardigoro, mana falonchi borki," deydi, "zokirlarni ichida bitta odamni ko'rsatib. Bu falonchi," deydi, "zikrga kelmagan o'zi. O'zini ehtiyoji bilan bir aylanib, orada kirib adashib qolib, zikr zokirlarni halqasiga kirgan," deydi. Shunda Alloh taolo aytadiki, "O'sha zokirlarning halqasiga o'zining qandaydir ehtiyoji bilan kelsa ham ularning julasosi," deydi. "Shular bilan ham majlismi?" deydi. "Zokirlar bilan ham majlis bo'lganlar hech qachon badbaxt bo'lmaydi," deydi. Zikr halqalarining jannat bog'chalaridan biri ekanligi, zikr halqalaridagi odamlar Allohni ko'rmasdan turib uni zikr qilishayotganligi, zikr halqasidagi odamlar jannatni ko'rmasdan jannatni talabida turishganligi, jahannamni ko'rmasdan jahannamdan panoh so'rab turishlari va hatto o'sha zikr halqalariga o'zining qandaydir dunyoviy ehtiyoji bilan kelgan odamlarni ham Alloh taolo kechirdim, so'raganini berdim, deyapti. Alloh taolo bizni o'sha zokirlardan qilsin. O'shanday halqalarga vosillardan qilsin. Zikr halqasidan boshqa halqada o'tirganlar, Ramazonda ko'ryapmiz, zikr halqasini masxara qilayotgan o'sha Abdurohim Shoshiyga o'xshagan xavorij itlar qaysi majlisda o'tirishibdi? G'iybat majlisida o'tirishibdi, bo'xton majlisida o'tirishibdi. Musulmonlarning tamomiyla hayotini tuhmat qilish, qoralash, loylash bilan o'tirishibdi. Va o'sha zikr halqasidagi
mutlaq hamma amalni birdan ko'rsatib bid'at bu deyapti. Endi uni davomiga kelamiz. Ba'zilar musiqa haqida gapiryapti, ba'zilar boshqa narsalarni. Men o'sha xalqa tuzilishidagi holatni bitta-bittadan taftish qilib oborayin. Qayeriga biz e'tiroz bildirishimiz kerak, qayeridan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qaysi joyini biz shariatga muvofiqligini bilishimiz kerak. Bid'at deganda o'sha xalqani bid'at devoriyatganligini xatoligini aytishimiz kerak. Aytyapmiz mana, xato edi u gap. Qanaqasiga xalqqa zikrlarini bid'at devoradi. Ular zokirlarni xalqasi ko'rinib turibdi. Lekin qayerida biz qabul qilmaydigan joyimiz bor. Uni alohida aytish kerak edi. Aytsa bo'lardi, tepasiga yozsa bo'lardi. Xalqqa zikrlari shariatda bor. Allohni zikr qilib xalqqa bo'lishlik bor. Lekin mana bu joyi, mana bu joyi, mana bu joyi shariatga muvofiq emas desa bo'lardi. O'sha shariatga muvofiq emas degan joyiga keyin zokirlarni himoya qiladigan qodiriy tariqatining dalillarini keltirib aytib berardi. Ular yoki kimdir yoki biz. Noxolis odam bo'lganligi uchun u Abdurahim Shoshiy profildagi bola noxolis bo'lganligi uchun, ilmdan uzoq bo'lganligi uchun ham o'sha xalqani misol keltirib, butun boshli zikr xalqalarini bid'atga chiqarib yuboryapti. Butun boshli zikr xalqalarini bid'atga chiqarib yuboryapti. Buxoriyda zikr xalqasi to'g'risida hadis turibdi-ya. O'sha zikr xalqasiga masalan men o'zimni hojatim bilan keldim. Misol uchun, qornim och kelib, o'sha zokirlar bilan o'tirib keyin bir tushlik qilarman deb borgan bo'lsam, misol uchun farishtalar aytayaptiki, mana bu bandang zikr uchun kelmagan edi, o'zini ehtiyoji uchun kelgan edi desa, Alloh taolo aytayaptiki, shular bilan o'tirgan uchun kechirdim deyapti. Zikr xalqasining obro'sini ko'ryapsizmi? Nimaga bid'at deyapti uni? Nimasini bid'at deyapti? Nimaga ommalashtiryapti? Nimaga hamma narsani bir qopga solyapti? Demak, ilm kerak ekan. Bunga o'xshagan betayin bo'lgan, beyuz bo'lgan faoliyatida faqat fisq fasoddan boshqa narsa bo'lmagan, nafaqat tirik ulamolarimiz, nafaqat zamonamiz ulamolari, balki qadim o'tgan Imomul Huda bo'lgan, Ahli Sunna va Jamoaning imomi, peshvosi bo'lgan Maturidiyga o'xshagan zotlarni adashgan degan bu safsatavoz nima haqqi bor hadisda kelgan sahih rivoyatlarni bid'at deyishga? Ommalashtirib bid'at deyishga nima haqqi bor? Alloh taolo Zuhruf surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytona. فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ Kim Allah'ın zikriden başka tarafka ötse, Allah'ın zikri buptırgan meclis var. Uşa meclisten başka hayatını tellese, Allah'ın zikri kılınadigen zikriden başka yorga yürse, نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا Unga şeytanını kayıt kıp koyamız. Yani şeytanga yoldaş kıp koyamız. فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ Şeytan onu en yakın ortağı bu bire olad. Qayerga borsa şeytan şu bilan billa bolad. Etibar berin ha, zokirlarni masxara qilgan odamlarning qilayotgan ishlaridan şeytan hayron. Ya men bunaqa qilolmasdim deydi. Şeytan ularni qilayotgan ishini ko'rib, yo, mendan o'tib ketdi bular deyapti hozir. Ramazonda, Qadr kechalarida musulmonlar bir-birlariga muhabbat urug'ini sochayotgan paytda, jannatni sotib olishi mumkin bo'lgan davrda faqat g'ibat bilan o'tkazishdi. Bo'xton bilan o'tkazishdi. Shaytonga ish qolgani yo'q. Shayton kishallangan bo'lsa-da, bularga ishonib yuribdi. Ha, bor-ku deyapdan u. Palonchi bor-ku deyapdi, yetadi deyapdi. Biz to Ramazon chiqquncha qo'l oyog'imiz kishallangan, lekin ular o'zlari bu men ishimni qilishadi deyapdi. Alloh taoloning oyatini dalili bu. نقايد له شيطانا فهو له قرين شيطان eng yaqin do'stlari bo'ladi ular Allohning zikriga qarshi yurishsa Allohning zikridan yuz o'girishsa
Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda Alloh taolo zikrga buyurgan. Ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikran kasira. Ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilinglar degan. Bu oyat buyruq. Biz zikr qilishimiz kerak. Ko'p zikr qilishga buyurganmiz. Ko'p zikr qilishlik uchun eng birinchi qiladigan ish nima? Botil, behuda, g'ibatchi, to'xmatchilar jamoasidan chiqish kerak. U jamoaga kirsangiz zikr qila olmay qolasiz. Nimaga? Fahuwa lahu qarin. Shayton ularga do'st bo'lib qoladi. Shayton bor joyda Allohning zikridan g'ofil qoladi odam. Qaysi majlisda o'tirganingizda Allohning zikridan g'ofil qolsangiz, o'sha majlisdan nadomat qilasiz, hasrat qilasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Man qa'ada maq'adan lam yadhkurulloha fihi kanat alayhi minallohi tiratan. Wa man ittaja'a mudji'an yoki madja'an la yadhkurillaha fihi la yadhkurulloha fihi kanat lahu minallohi tiratan." Ay nuqsun va tab'atun va hasratan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim bir majlisda o'tursa, bir maq'at o'tiradigan joyda o'tursa va o'sha joyda Allohni bir marta bo'lsa-da zikr qilmasa, o'sha majlis Allohdan unga hasrat bo'ladi. O'sha majlis, shu majlisda o'tirmasam bo'lar ekan-a, deydi qiyomat kunida. O'sha o'tirgan majlisidan pushaymon qiladi. Allohni zikr qilmagan majlis egasiga hasrat olib keladi. Kim bir joyda yonboshlasa, yonboshlagan joyda Allohni zikr qilmasa, o'sha yonboshlagan joyida qiyomat kuni yoki shu dunyoda qattiq nadomatga qoladi, deyaptilar. Hadis bu. Hadis. Allohni zikr qilmaydigan sahifalarni ham ko'ring. Ular ham shu ishni qilib yotishibdi. Allohni zikri yo'q. Tuhmat bor, bo'xton bor, lag'u bor, masxara bor. Zikr yo'q. Allohni zikr qiladigan majlislarga o'zimizni urishimiz kerak. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu dan ham rivoyat bor ekan. Sobit rivoyat, buni imom Muslim rivoyat qilganlar. Imom Muslim rahimahulloh aytadilar. Muaviya radhiyallohu anhu masjidda bir zikr halqasiga kirdilar. Aytdilarki, sizlar nima qotiribsizlar dedilar. Zikr qilyapmiz, Allohni zikr qilyapmiz deyishdi. Halqa, majlis halqa. Sizlarni boshqa maqsadinglar yo'qmi deganda yo'q. Faqat Allohni zikr qilamiz deyishdi. Shunda Muaviya aytdilarki, men o'zi ko'p hadis rivoyat qilmayman dedilar. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan xuddi shu hodisani sizlarga rivoyat qilib aytaman, ya'ni zokirlarni biroz tashviq qilishlik uchun, qilayotgan ishlarini bahosini ko'tarish uchun ularga aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kun sahobalarning zikr halqasiga kirdilar. Aytdilarki, ularga sizlar nima qilyapsizlar? Allohni zikr qilyapmiz deyishdi. Majlisda Allohni zikr qilyapmiz deyishdi. Boshqa maqsadinglar yo'qmi? Yo'q, boshqa maqsadimiz yo'q. Faqat Allohni zikr qilish uchun o'tiribmiz bu yerda deyishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, menga dedilar, Jabroil kelib xabar berdi dedilar. Jabroil menga kelib xabar berdiki, Annalloha azza va jalla yubahi bikum al-malaika. Sizlar bilan Alloh subhanahu va taolo faxrlanyapti dedilar. Farishtalarga faxrlanyapti dedilar. Zikr halqasida o'tirgan, Allohni zikr qilayotgan odamlardan Jabroil xabar keltirdi, Alloh taolo faxrlanyapti. "O farishtalar, ko'ryapsizlarmi bandalarimni? Faqat meni zikrim uchun yig'ilib o'tirishibdi" deb faxrlanayotgan. Hadis Muslimning rivoyati, sahih hadis. Nima uchun bid'at deb tashlayapti? Chunki bu joyda tasavvufni, zokirlarni, ruhiy tarbiya madrasasini loylash uchun qilyapti ular. O'shani e'tibor berishlik uchun, ularning jinoyatini, islomga, dinga xiyonatini ochib qo'yishlik uchun aytyapman men bu narsalarni. Yana bir narsa ma'nosida eslatay, men bulardan
qo'rqmayman. Bular butun boshli jamoa bo'lib olib, musulmonlarni chaynashdan boshqa ishlari yo'q. Ular yuzma-yuz kela olmaydigan odamlar. Yana bir singlimiz yana yozyaptilar, yuzma-yuz ko'rishib gaplashib oling deb. Bir yildan birin chaqiramiz bularni. Yuzma-yuz kelaylik, kelaylik qani, gaplashaylik deymiz. Yo'q. Ularda yuzma-yuz kelib gaplashishlikka yuraklari yo'q. Yuzma-yuz kelib gaplashayotgan paytida ilmiy asos bilan isbotlay oladigan dalillari yo'q. Masalan, meni qaysidir bahsda Imom Maturidiy haqlaridagi bitta matnga tarjima qilib bera olmagani uchun bloklab qochib ketgan edi. Endi hozir umuman boshqa g'ibatchilar ichida yuribdi, kela olmaydi. O'sha singlimiz, siz yaxshi bilib e'tibor qiling, xohlasangiz ayting. Har doim tayyorman. Men Turkiyaga ham bordim. Ko'rishib gaplashish uchun shular bilan qani? Yo'q. Borishimizga bekinib olishadi. Kesin xohlagan joyiga kelib shu mavzuda men shu jonli muloqotga chiqsin. Jonli muloqotga chiqsin, aytayotgan gapini, Imom Maturidiyning adashganligini, zikr halqalarining bid'at ekanligini isbotlash uchun chiqsin, jonli muloqotga chiqsin. Chiqa olmaydi. Singlimiz, ularni ichida yurganingizdan xavotir qiling o'zingiz. Muslimasiz, atrofingizda sizga qarab turgan o'zingizni yaqinlaringiz bordir. Ularning fitnasi qalbingizga kirsa, na'udhu billah tavbaga ulgurmay qolish ehtimoli bor ko'pchilikni. Bu meni gapim emas, salaf ulamolarining gaplari. Ahli bid'atning gapini eshitmaslik kerak deydi. Mutaxassis bo'lmaganlar, qalbi biroz yumshoq bo'lib turganlar xavfli juda ham. Ibn Sirindan bir rivoyat bor. Avvalam aytganmiz, Ibn Sirinning oldilariga bir qadariy, qadarni inkor qiladigan shu xavorijlarning bir toifasi u ham kelib, qadar haqida nima deysiz degan Ibn Siringa. Ibn Sirin aytganlarki, inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar deganlar. Albatta hamma narsani biz qadar bilan yaratganmiz degan Alloh. Deganda qadariy yana bir gap gapiraman deganda quloqlarini bekitib olib turib, yo'q buni chiqarib yuboringlar yo ketaman deganlar. Chiqarib yuborishgan. Keyin Ibn Sirindan so'rashgan, nimaga quloqingizni bekitib oldingiz deganda, botil ahlining gapini eshitish qalbga ta'sir qiladi deganlar. Ibn Sirin katta allomalardan, salaf ulamolaridan. Ibn Sirin eshitmayman gapini deganlar. Qalbimga ta'sir qiladi, kerak emas deganlar. Ularning doirasida yuribsiz, ummati Muhammadiy Muhammad ummati deb profilda yuribsiz. Taxminan sizni avvallari savollaringizni o'qigan edik. Sizga tavsiyam. Ular ozgina ular bilan yursangiz, sizni g'ibatdan maza qiladigan qilib qo'yadi. Boshqa narsadan maza topolmay qolasiz. Buxtondan maza qiladigan qilib qo'yadi. Musulmonlarni chaynashdan maza qiladigan qilib qo'yadi. Keyin o'shalarni himoya qilib yurib, oxiri xavorijlarning ichiga qo'shilib ketish ehtimolingiz bor. Kuturing, ehtiyot bo'ling. Sizga nasihatimiz. Nasihatimiz. Zikrning bir qancha foydalari bor. Zikr halqalari to'g'risida balki uni alohida dars ham qilarmiz. Endi o'sha halqada bo'lgan holat, o'sha halqadagi odamlarning ko'ziga munkar ko'ringan, ko'pchilik seskangan, g'alati nima bu deb ko'ringan narsalar to'g'risida munosabat. U zikr halqalari tasavvuf tariqatlari ichida Qodiriyya tariqatiga oid. Abdul Qodir Jiloniy rahimahulloh bir zot o'tganlar tarixda 471 hijriy sanada tug'ilganlar. 471 hijriy sanada tug'ilganlar. 488 sanada Bag'dodga kelganlar, 17 yosh bola. Bag'dodda fiqh o'rganganlar, hadis o'rganganlar, ilm o'rganganlar, tasavvuf ulamolaridan dars olganlar va tezda tanilganlar. Uzot o'zlari tariqat peshvosi bo'lganlar. Karomatlari zohir bo'lgan. Atroflarida juda katta murid u kishiga qo'l bergan. U kishining yo'lidan yurgan.
Abdulqodir Jiloniyning rahimahulloh, Abdulqodir Jiloniyning muridlari juda ko'p o'rinlarda, juda katta salb urushlarida mujohid sifatida qatnashgan. O'sha Allohu akbar deb jang maydoniga eng peshvo qadamlarda Abdulqodir Jiloniyning askarlari bo'lgan. Shu Qodiriyya tariqatining jahriy zikr tariqasi hisoblanadi bu. Dalillari bormi desa, ular o'zlari dalil keltirar. Masalan, men Qodiriy tariqatining tasavvufidagi odam emasman. Bizni shayximiz Naqshbandiy tariqati, bizda maxfiy zikr, zikr halqalari bo'ladi, maxfiy zikr qilinadi. Zikr bor, ya'ni ular bid'at deb yo'q qilib yuboryapgan butun boshli tasavvuf ulamolarini yo'qqa chiqarayotgan bu o'zini burnini artishni bilmaydigan Abdurrohim Shoshiyni gapini olmanglar, turinglar, olmay turinglar, ilmiy asoslar bor. Xo'p, Qodiriy tariqatini ilmiy haqiqatlari bormi desa, ilmiy haqiqatlari bor. Qodiriy tariqati o'zining jahriy zikrlariga alohida asoslar keltirishadi. Qodiriy tariqatining bu qilayotgan ishlarini mutlaq botil deyishlik uchun ularning dalillarini inkor qila olishingiz kerak. Jahriy zikr bormi desa, ular aytadi, jahriy zikr bor deydi. Jahriy zikr qilisharmi desa, jahriy zikr qilishardi deydi. O'zi zikr halqalari bormi desa, bor, sahih Muslimdan, Buxoriydan keltirdik, bor. Halqa bor ekanmi? Bor. Zikr bor ekanmi? Bor. Allohu deb zikr qilish bormi desa, ixtilof bor. Ibn Taymiyya bunga ko'nmaganlar. Ibn Taymiyya Abdulqodir Jiloniyni og'zidan bol tomib zikr qiladi. Ibn Taymiyya, o'y Abdurrohim Shoshiy, Ibn Taymiyyani o'qigin. Abdulqodir Jiloniy desa, hozirgi til bilan aytganda do'ppisini yechadi, shlyapasini yechadi, ta'zim qiladi Abdulqodir Jiloniyni oldida. Nimaga? Abdulqodir Jiloniy sunnat tasavvuflaridan, ahli sunnaning eng kuchli tasavvuf tariqatlaridan, Naqshbandiy tariqatidan qolishmaydi. Qodiriy tariqatining tarqagan joylari juda katta, dunyoni juda katta joyini egallagan. Suriyada mashhur Qodiriy tariqati, Turkiyada, Iroqda, Mag'ribda, Jazoirda, Falastinda, Libanonda, Somalida, Tanzaniyada, Keniyada, Ugandada, Xitoyda, Ganada, Eron, Jazoir, Sudan, Niger, Mali, Afg'oniston, Pokiston, Somali, Andalusiya, Indoneziya, ya'ni Misr, Tunis, Malayziya va hatto O'zbekistonning ba'zi bir tasavvuf ulamolarining qadimdan kelgan tariqati Qodiriyya tariqati. Qodiriyya tariqati. Tarqagan, butun dunyoda bor bu tariqat. Bizda yangilik ko'rinyapti, 38 ga kirib ko'rmaganman deganingiz, 38 ga kirib hali ba'zi odamlar Qur'onni ham o'qigani yo'q. 38 bir kishining 38 yoshga kirib bunday tariqatlarni ko'rmaganligi u tariqatlarning yo'qligiga dalolat qilmaydi. Bu dalil emas, ya'ni 38 ga kirguncha ko'rishingiz kerak edi o'zingiz. Qatta yuribsiz ko'rmasdan, ko'rishingiz kerak edi, o'qishingiz kerak edi. Qodiriyya tariqatining qoidalari bor, qoidalar. Hamma tariqatning qoidasi bor. Masalan, Naqshbandiyada shunday qoidalar bor, 7 tami shunaqa qoidani sanaydi. Masalan, Xilvatdar anjuman bor. Naqshbandiy tariqatida Dastbakor, dilbayor, dastbakor bor. Shunga o'xshagan qoidalar bor. Sunnatga muvofiq bo'lish. Shunga o'xshagan qoidalar bor. Naqshbandi tariqatining qoidalarini alohida Hazratni tasavvuf haqidagi kitoblarida va suhbatlarida eshitganlar bor. Eshitmaganlar eshitsin, o'qisin. Qodiriyya tariqatining ham qoidalari bor. Qoidalariga e'tibor qilsangiz, bu qoidalar shariatga muvofiq qoidalar. Birinchi qoidasi nima? Al-iltizamu bil kitobi va sunnati.
Abdülkadir Ciloniy aytadilar ki, mening tariqatimda yuradigan odam deydilar, kitob va sunnatga iltizom qilish kerak. Kitob va sunnatdan tashqaridagi gap meni yo'limmas deydilar. Aytadilar ki, o'zlarini kitoblarida Abdülkadir Ciloniy aytadilar, tariqatuna mabniyatun ala al-kitobi va sunnati. Faman khalafahuma falaysa minna. Bizning tariqatimiz, Qodiriy tariqati, bizning yo'limizdan yuraman degan odamlar kitob va sunnatga mabni bo'lish kerak. Kitob va sunnatdan chiqqan bo'lish kerak. Kim kitob va sunnatga xilof qilsa, falaysa minna, Qodiriy tariqatidan mas deganlar. Yana boshqa kitoblarda aytadilarki, ixtiboslarda aytadilarki, ij'al al-kitoba va sunnata janahayka. Tor bihima ilalloh. Sen deydilar, kitob va sunnatni ikkita qanot qilib olgin. İkkita qanot bilan Allohga qarab uchasan keyin deydi. Allohning yo'liga, Allohning roziligiga uchgin deydilar. Bitta qanot bilan qush ucha olmaydi. Kitob bilan sunnat bilan uch deydilar. Birinchi qoidasi. Ikkinchi qoidasi al-jaddu wal-kiddu wal-luzumul haddi hatta tanfad deydilar. Qodiriy tariqati ikkinchi qoidada nima qilish kerak? Jiddiy bo'lish kerak. Tariqatga jiddiy kirish kerak. Bir kirib ko'ray, chiqib ketaymas. Kirdimi bo'ldi, o'sha tariqatning sulukini, shariatga muvofiq kitob va sunnatdan mabni bo'lgan asosiga o'zini qoyim qilish kerak. Ko'chib yuravermaslik kerak. Bitta yo'lni bitta ustozni ushlash kerak. Al-kit, kiddu bu butun mashaqqatini, butun himmatini, aqlini, zihnini, harakatini shu yo'lning sulukiga sarflash kerak. Va luzumul had degani hadlarni lozim tutish kerak. Had degani chegarasini bilish kerak. Halol chegarasini, harom chegaralarini bilish kerak. Bu bularning tariqatida makruhdan oldin mubohni ham chegarasini tariqatlarida belgilaydi. Mubohga ko'p kirishish oqibatida makruhga tushish xavfidan qo'rqishadi. Bu luzumul had. Hatto tanfad degani hatto nafsda gunohga moyillik qolmasin, yaxshi ishlardan zerikish qolmasin. Shunday jiffa deydi ularda. Qurusinki badan faqat Alloh desin. Faqat Allohning yo'liga yursin deyishadi. Keyingi qoidalari al-ijtima val istima val ittiba hatta yahsulal intifa. Ijtimo bo'lsin, jamoani ichida yursin, alohida ajrab toqqa chiqib ketmasin. Ijtimo bo'lsin, istima bo'lsin, quloq solsin. O'zidan ahli ilmga quloq solsin, aqllilik qilavermasin. Bu yo'l, bu tariqat necha yillardan beri shakllanib kelib turgan tariqat. Buning asoslari, buning yo'llariga quloq solsin. Ulamolariga, ustozlariga quloq solsin. Ittiba sunnat rasulillohga ittibo qilsin, shayxining yo'liga buyrug'iga amal qilsin. Hatto yahsulal intifo, hatto shunaqa qilsa foyda oladiki. Sekira tez o'tib ketyapman, muxtasar. Boshqa yo'nalishlarni ham aytamiz. Al-i'tiqod bi shayxi tariqati al-aqidati sahiha. Shayxining aqidasida to'g'ri sahihi, sahiha, sahih aqidaga ergashsin. Ya'ni ilm olsin degani u. O'zi kitob ko'rib Maturidiy haq emas, o'zi kitob ko'rib, o'zi yuzini berkitib olib turib, o'zi allomalik qilmasin degani. Qodiriy tariqatining yo'nalishlaridan biri. Keyingisi ad-da'vatu ilalloh qoidalaridan biri. Allohga da'vat qilsin. Hech qanday dunyo g'arazlari bo'lmasin. Keyingisi hubbu shayx, shayxini hurmat qilsin, yaxshi ko'rsin, unga muhabbat qilsin. Ustoziga muhabbat qo'ymagan odam ustozdan ilm ola olmaydi. Chunki Allohni va uning rasulini yaxshi ko'rish Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolo oyat karimida aytgan. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni. Ey Muhammad alayhisalom, ayting ummatingizga, agar Allohni yaxshi ko'raman deysa, menga ergashinglar. Allohni yaxshi ko'rmoqchi bo'lsanglar, menga ergashinglar. Yuhibbukumulloh, Alloh taolo sizlarni yaxshi ko'radi. Va yaghfir lakum zunubakum, Allohu g'afurur rahim. Shu oyatni dalil qilishadi-da,
endi rasulullohni sevishlik uchun shayx orqali boramiz. Qanaqa qilib siz dinni, shariatni ko'zingizni ochib o'rgana olasiz? Ustoz kerak. Ustozlarimizning qadri, maqomi, muhabbati shuning uchun kerak. Tariqatlarning barchasida shayxning muhabbati bo'lish kerak. Ustozning muhabbati bo'lish kerak. Bu roliklarni tarqatayotgan va ular jamoa bo'lib olib musulmonlarga zarar yetkazish uchun harakat qilayotganlar islomning mana shu rukniga, islomning mana shu nozik nuqtalariga zarba urishyapti. Dushman qila olmagan ishni qilishyapti. Imomlarni yomonotlik qilish, ularni xiyonatda ayblash bu hali ham javob bera olgani yo'q. Kim anovi Said Islom degan yuzsiz imomni Saodat masjidi imomi Ibrohim domlani narkomanlar tarqatishga moyil odam deyapti. Shu gapiga javob bermaydi. Nimaga? Bular imomlarni mana shunday yomon otlik qilishlik bilan vazifalangan sotqinlar. Bu gapim hali amalda turibdi. Agar yo uzr kechirasizlar desa men aytaman, bo'ldi, bu sotqin emas deyman. Sotqin u. Ba'da zalika zanim hali ham turibdi. Javob bergani yo'q. Ular javob bermaslik uchun boshqa shaxsiy narsalarga kirib ketishdi. Kirmanglar shaxsiy narsalarga, javob beringlar. Nimaga imomlarning xalq orasidagi obro'siga tajovuz qilyapsizlar? Ularga muhabbat uyg'otish o'rniga ularni asossiz narsalar bilan qora yomonotlik qilyapsizlar. Meni kuzatishyapti. Usmon Marg'inoniy degani bor. Bu Xudbinbek Janjalbek deb dadasini Janjalbek deb nom qo'yib olganlar bor. Sizlarga shu shariat agar iymoninglarda ozgina tashvish bo'lsa, vijdoninglar ozgina qiynalsa, ko'zingizni ochinglar. Sizlar birodarlar, sizlar aslida musulmonsizlar. Shaxsiy adovat sizlarning ko'zingizni ko'rib turibdi shu kunlarda. Shaxsiy adovat ertaga sizlarning uyingizni kuydiradi, ichingizni kuydiradi. Chunki sizlar hasad bilan shaxsiy adovat qilgan saringlar, sizlarning muxolifinglar kuchayib boraveradi. U sizlarni yondiradi. Hasad egalari jahannamga bormasdan hali yonadi. Dunyoni o'zida yonish shu. Tavba qilinglar. Tavba qilinglar. Imomlarga muhabbat Qodiriy tariqasining eng ulkan rukunlaridan ekan. Keyingisi muhabbatu alil bayt. Rasulullohning avlodlariga muhabbat qilish. Rasulullohning avlodlari bo'lsa, unga muhabbat qilish, chunki payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning vasiyatlaridan biri. Rasulullohning avlodlariga muhabbatli bo'lishimiz kerak. Chunki Rasulullohdan ular. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning avlodlaridan. Ularni qandaydir amallarda oshiqchi joylari yo'q. Masalan, falon farzni ular qilmaydi, masjidga kelsa oldingi safda o'tiradigan gap yo'q. U amallar, jazolar, mukofotlar hammasi bir xil ketaveradi, lekin Rasulullohning avlodlari sifatida ularga muhabbat qaratishimiz kerak. Zakot yemaydi ular, sadaqot yemaydi ular. Haqiqiy ma'noda biz sayyidmiz deyilsa, Rasulullohning avlodimiz deyilsa, sanadi bo'lsa, isbotlangan bo'lsa, zakot yemaydi. Zakot yemaydi degani ularni zakot bermaymiz, hech narsa bermaymiz degani emas, balki ularga yordam qo'lini cho'zish kerak. Ularni holidan xabar olish kerak. Deydi Qodiriy tariqati. Va Qodiriy tariqatining suluki Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning suluklaridan kelgan deyishadi. Va ular sahobalar ichida Abu Bakrni ustun qo'yish, Umarni undan keyinga qo'yish, Usmon radhiyallohu anhu molarni ustun qo'yish, undan keyin Hazrati Ali ni muhabbatda shu sifatda zikr qilishni aytishadi. Undan keyin yana muhabbat hubbu kullil awliya va solihin. Solih insonlarga muhabbat qo'yish kerak. Bu ham muhim narsalardan. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, qadr kechalari bo'lib turibdi, Ramazon kunlari bo'lib turibdi. Faqat solih odamlarni chaynash bilan ovora bo'lgan odamlarning ichidan chiqayotgan hasad, axloqsizlik, shariatga xilof ishlar mana shu rukunga amal qila olmaganligi uchun ularning marazliklarini oshkor qilib qo'yibdi. Siz muhabbat qo'yinga, nima bo'lsa ham ahli ilmlarga muhabbat qo'yinga, uning fazlini ko'rasiz. Nimaga muhr teskari bo'ladi, o'qib bo'lmaydi? Chunki bosilmagan hali u. Siz muhrni bosib ko'ring, u o'qiysiz keyin muhrda nima yozilganligini. Siz muhabbat qo'ying ahli ilmlarga, ahli solihlarga. Uning samarasini keyin ko'rasiz.
farzandingizdan ko'rasiz. Avlodingizdan kelajak zotlardan ko'rasiz. Zokirlarni muhabbat qilish, ularni sevish, ularning solih insonlar ekanligiga qarata yurish bu Qodiriy tariqatining shartlaridan biri ekan. Xo'p, mana Qodiriy tariqatining ba'zi yo'nalishlarini aytdik, ilmiy ma'noda bilib oldik. Endi muxtasar buni keng sharhlash ham mumkin. Endi o'sha zikrdagi odamlar Qodiriy tariqatining zikrini qilishyapti. Haliga aytganimizdek, Naqshbandiy tariqatida maxfiy zikr bor, Qodiriy tariqatida jahriy zikr bor. Jahriy zikr uchun dalillari bormi desa, ular dalil keltirishadi. Dalillardan biri, misol uchun, jihod maydoniga kirib ketayotgan mujohid Allohu akbar deb baqiradi. Bor, sahobalarda bor bu holat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shogirdlarida bu holat bor, tobiiylarda bor, mujohidlarning hammasida bor. Allohu akbar kalimasi bilan dushmanning qalbiga qo'rquv solib, ularga maydonda qilich bilan chiqish. Bormi? Bor. Bu zikrmi? Zikr. Allohu akbar kalimasi bilan chiqishyapti. Zikr bilan chiqishyapti. To'g'rimi? To'g'ri. Endi Qodiriy tariqatida aytadiki, o'sha zikr halqalari biz shaytonga qarshi mujohidlarimiz deyishadi. O'sha halqalarda shaytonga qarshi, nafsimizga qarshi zikr qilamiz, jahriy qilamiz, shundan olamiz deyishadi. To'g'rimi, to'g'ri emasmi? Men buni taftish qilmayman. Ular dalil keltirishyapti. Dalillari bor. Salaflardan, ulamolardan keltirishyapti. Samo. Samo degani shu zikr qilayotgan paytda boshni qimirlatish. Bunga dalillari bormi desa, bunga ba'zi dalillarni keltirishadi. Qur'on o'qiganda qimirlab turish, shunaqangi Qur'on o'qiganda atrofda sahobalarning boshlarini qimillatib turganlari to'g'risida rivoyatlar bor. Shularni keltirishadi. U dalil, ularning qilayotgan amallariga dalil bo'ladimi desa, keltirishyapti. Ular dalil deyishyapti shuni. Men qabul qilamanmi? Meni qabul qilishimga aloqasi yo'q uni. Dalil, hadisdan dalil keltirishyapti. Salaf ulamolardan dalil keltirishyapti. Xo'p, endi o'sha zikr halqalarida baytlar aytish. Baytlar aytish bormi deysa, unga ham o'zlarining dalillari bor. Kuchli, kuchsiz, quvvatli qabul qilsak bo'ladimi, yo'qmi degan gap bid'at deb borishdan oldin ularning gapini eshitishimiz kerak. Ularning gapida nima deydi? Ha, bor. Misol uchun deydi, Hazrati Umar radhiyallohu anhu xutbada turib bayt aytganlar deyishadi. Rivoyat hozir adashmasam Abu Dovudda edi bu rivoyat, Hazrati Umarning bayt aytganlari. Hazrati Umarning xirgoyi qilib ba'zi narsalarni she'riy baytlarni aytganlari to'g'risida rivoyatlar bor. Shu rivoyatlarni olishib hikmat ma'nosida odamlarni biroz oxiratdan nasibador bo'lishga, Allohga bo'lgan muhabbatdan nasibador bo'lishga, o'zaro musulmonlar orasidagi muhabbatga sabab bo'lishga bo'lgan baytlarni aitsa bo'ladi deyishadi va shularni qilishadi zikr halqalarida. Endi juda e'tibor beradigan hozirgi kunda bizning munosabatimiz to'g'risida meni shaxsan o'zimni shaxsiy mulohazalarim bor. Bu siyosiy qarash. Men hozir diniy shar'iy nuqtai nazarni aytib kelib bo'ldim shu paytgacha. Onda qancha bo'ldi gaplashganimizga? To'xtab turinglarchi. 1 soat bo'pti, 2 minut qoldi 1 soatga. Endi siyosiy dunyo qarash to'g'risida gaplashishimiz kerak. Bu bo'lgan voqealarni bismillah. Somon ustida o'tiribman. Men joyi bir ko'rsatib qo'yay. Ajoyib bitta uyushtirishgan ekan. Bunaqa somondan joy qilib qo'yishibdi-da. O'shaning ustida o'tiribmiz. Tepalarimizni ham ajoyib qilib qo'yishgan, bunaqangi bir hali aytganimdek yaxshi bir narsa o'ylashibdi xullas. Endi birodarlar, mashaalloh 20% qoldi. Qorong'i bo'lib qoldimi? Bismillah. Zaryadkamiz yo'qmi ekan-a? Hamma uxlab qoldi-yu.
Xo'p. Endi siyosiy holat bor. Biz O'zbekiston mustaqillik bo'lganimizga 27 yil o'tyapti va hozir juda katta islohotlar bo'lyapti. Ikkinchi prezidentni, ya'ni mustaqillikdan keyin ikkinchi prezidentning islohotlar davriga to'g'ri kelyapmiz. Bu islohotlar jarayonida e'tibor bersak, imomlarga, din peshvolariga, ulamolarga yaxshi munosabat shakllanyapti va shu orqali boshqa soha egalariga ham yaxshi munosabatdan tashqari bu ham bor. Bu islohotlarni ko'ra olmagan toifalar uchun tashvish. Ular bu tashvish orqali mana shu islohotlarni sabotaj qilishlik uchun siyosiy o'yinlar qilishadi. Folbinlik qilmayapman, tarixda bor bo'lib o'tgan narsalarning misolida aytayapman. Bitta misol keltiraman, men boshqa davlatlarning misolini emas. Bitta o'zimizga yaqin bo'lgan, ham dindosh bo'lgan, ham Maturidiy aqidasida, ham tasavvuf ma'nosida va ajdod ma'nosida bizdan ketgan Turkiya misolini misol keltiraman. 80-90 yillarda, yilda adashmayotgan bo'lsam, Rafoq partiyasi bo'lgan. 94-chi yillar bo'lsa kerak. 80-2000 yil oralaridagi voqealarda. Rafoq partiyasining lideri Erbakan bo'lgan. Najmiddin Erbakan. Najmiddin Erbakanning laqabi Mujohid bo'lgan. Katta-katta parlamentda Mujohid, Najmiddin, Mujohid, Erbakan, Mujohid deb baqirishgan. Laqabi shunaqa bo'lgan. Chunki mard, qo'rqmas odam bo'lgan, ilmli odam bo'lgan. O'zi universitetlarda akademik unvonimi qanaqadir kuchli ilmiy sohada ega bu odam bo'lgan, universitetdan chiqib siyosatga kirgan. Rafoq partiyasini tuzgan, bugungi kundagi Rajab Toyyib Erdo'g'onning ustozi, ilk ustozi, uni madrasasidan chiqqan odam. Shu odam islohotlar uchun Turkiyaning Rafoq partiyasi bilan iqtidorga kelgan paytida ilk qilgan ishi xuddi bugungi kundagi islohotlar, O'zbekistondagi islohotlarga o'xshagan islohotlar qilgan. 3000 ta odamga Oq uyda iftorlik bergan. 3000 ta o'sha tariqat egalariga. Sulaymoniya tariqati bor ularda, Mahmud afandining tariqati bor, turli xil tariqatlarni yig'ib 3000 ta odamga iftorlik bergan. Va siyosiy sabotaj uchun Najmiddin Erbakanning siyosiy urinishlarini yo'qqa chiqarishlik uchun toifalar, guruhlar turli xil nayrang xiylalarni qilishgan. Shu xiylalardan bittasi xuddi Qodiriyya tariqatining bir a'zolarini yig'ib, biroz ilmdan uzoqroq odamlar bo'lgan Muslim Gunduz degan odam boshchiligida Ajzimandiyya tariqatiga kuch berishgan, orqasidan puflashgan, ya'ni mana hozir hamma yo dinga rivoj bo'lyapti, masjidlarga kirib zikrlarni qilinglar, shunaqa qilinglar deb jahriy zikr, xuddi shu zikr kecha ko'rganimizdek. Odamlarning nazdida musulmonlar agar shu islohotlar tepasida Najmiddin Erbakanning qilayotgan ishi bo'yicha musulmonlar islohotlarda ishtirokchi bo'lsa, kelajakda hammamizni boshimizni oladi degan ongini shakllantirish uchun bu ishlarni qilishgan. Muslim Gunduzni masjidlarda, ko'chalarda katta yo'l berishgan, uni orqasidan kelib aytishgan, bos orqangdamiz deyishgan. Keyin Muslim Gunduzni boshiga o'sha MIT tashkilotida ishlagani ma'lum bo'lgan Fatima degan bir ayolni kirgizishib, muammoga kirgizishgan va butun jonli efirlarda uni yomonotlik qilishga urinishgan. Mana musulmonlarning ahvoli. Maqsad nima? Mana Najmiddin Erbakanning siyosatini ahvoli degan gap bo'lgan o'sha paytda. Bu Qodiriy tariqatini ushlagan azizlarimiz, birodarlarimizga ham siyosiy ma'noda, siyosiy tushuncha ma'nosida biroz ulamolarimiz tavsiya qilishadiki, jahriy zikrlarni omma oldida qilmaslik kerak deydi. Qodiriy tariqatini o'zi ham aytadi. Jahriy zikrlar jahriy qilsin, o'zining halqasida qilsin. O'zini halqasida qilsin. Jahriy zikrlarni va tasavvuf ulamolarining maxsus ilmiy
halqalarini ba'zi odamlar kirmasin deyishadi. Kirmasin, chunki u hali tayyor emas u. U holatni ko'rsa unga munkar ko'rinadi. U holatni ko'rsa seskanadi. "Ey" dedim, "nimasi bu?" deydi. Va shariatga nisbatan, dinga nisbatan bilmasdan turib ta'ni yetkazib qo'yishi mumkin. Deydi. O'sha holat mana men aytaman. Kim o'shani videoga olgan bo'lsa, uni to'xtatish kerak edi. Tarqatgan odam noto'g'ri qilgan. Noto'g'ri qilgan tarqatgan odam. Chunki tarqatadigan narsa emas u. Zikr Allohni zikr qiladi, u riyo emas-ku odamlarga ko'rsatib, qalay biz zikr qilyapmiz deydigan. Riyo emas-ku. Ibn Arabiyning Futuhot Makkiya degan kitobi bor. Ibn Arabiy to'g'risida ham turli ixtiloflar bor, lekin u kishi aytadiki, bizning kitoblarimiz ahl bo'lmaganlar uchun halol emas deydi. Ahllar uchun o'qitma. Haqiqatda to'g'rida, qanaqasiga siz sut emayotgan bolaga non tiqasiz og'ziga, qanaqasiga? Hali tishi yo'q. Tishi yo'q hali. Sut emib turibdi. Non tiqib qo'ying, o'ladi bola. Go'sht tiqib qo'ying, o'ladi u bola. Ha, go'sht non foydali narsa, lekin u bolaning yemishi emas. Bolaning yemishi emas. Xo'p, zaryat ham kamayib qoldi-da. Sizlar bilan yana 1 soat, 2 soat gaplashmoqchi edik. Nima qilsak bo'larkin? Nima deysizlar, bir zaryatga olib chiqib, shu yerga qo'yay demekin, ha? Bormikin bitta zaryatkasi? Demak, mening munosabatim shu. Mening munosabatim shu. Qodiriy tariqatining jahriy zikrlari to'g'risidagi u vachachach sahifasi, bu yerda turgan islomdan, shariatdan xabari yo'q odamlar, odamlarga tarqatib, turli xil negativ fikrlarni tarqatishga urinishmasin. Bu sabotaj bu. Birinchidan, tasavvuf ulamolarining qilayotgan ishlariga sabotaj va bugungi kunda bu tariqatni namoyondalari, bu tariqatga o'zlarini mansub qilayotgan azizlarimiz, birodarlarimiz, musulmon tasavvuf ahllarimiz ham bunday narsalarni tarqatishlikka ehtiyot bo'lish kerak. Biz bu shayxlar, tasavvuf ulamolariga haddimiz sig'ib bir tavsiya berishlikka haddimiz sig'maydi, lekin siyosiy sabotajlarga o'yin bo'lib qolmaslik uchun bunday narsalarni oldini olish kerak. Zikr halqalari uyushtirilsin, o'zlari qilishsin, xos halqalarda qilishsin. Hammaning ishi emas-ki bu zikr. Hali 5 vaqt namoz o'qimaydigan odamlarga bu zikrni ko'rsatsangiz nima bo'ladi? 1 soat dalilini o'rgatish kerak, qana qilib o'rganmasdan turib dindan, shariatdan sovib qolish ehtimoli bor-ku. Mana shu jihati munosabat, mening shaxsiy munosabatim ma'nosida to'g'ri emas. Butun musulmonlarni o'ylashimiz kerak. Faqat o'zimizni, jamoatimizni emas, butun musulmonlarni, butun xalqimizni, butun millatimizni o'ylashimiz kerak. Siyosiy islohotlarga bolta urishlikdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Noto'g'ri ish qilib qo'ymasdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Va umumiy xulosa shu. Tariqat tasavvuf ulamolarining yo'nalishi to'ppa to'g'ri. To'g'risi bor. Kimda kim noto'g'ri ish qilayotgan bo'lsa, u tariqatning noto'g'riligiga dalolat qilmaydi. Zikr halqalari sahih Buxoriyda turibdi, sahih Muslimda bor. Zikr halqalarini bid'at deyishga hech kimning haqqi yo'q. Kimda kim bid'at desa, Rasulullohning sahih rivoyatlarini bid'at deyotgan bo'ladi. Noto'g'ri. Zikr qilishlik bor. Halqa qilib zikr qilish bor. Jahriy zikr, Qodiriy tariqatining jahriy zikri bor. Dalillari haliga aytganimizdek, men bitta ikkitasini keltirdim. Bir qancha dalillarni keltirishadi. Samo uslubi, zikr qilganda qimirlash bor. Uni ham dalil keltirishadi, ular keltirishadi. Qodiriy tariqatining namoyondalari, peshvolari, shayxlari aytishadi. Faqat men yana qo'shimcha munosabat ma'nosida o'sha Turkiyada bo'lib o'tgan tajribadagi bo'lib o'tgan sabotaj ishlariga tushib qolmasligimiz kerak. Siyosatni sabotaj qilish uchun mana musulmonlarni ahvoli qilib tarqatishyapti. Tarqatayotganlarning hammasi yo bilib yo bilmasdan siyosiy islohotlardagi musulmonlarga bo'lgan yengillikka bolta urish uchun harakat qilganlar odamlar. O'zi bilmasa ham qilyapti shu ishni. Ularga yordam beryapti. To'xtatinglar. Yo'q, unday emas.
u halqadagi azizlarimiz buni videoga olib tarqatishgani xato qilishgan. Dalillari bor, jahriy zikr bor, xalqa bor, noto'g'ri qilishgan tarqatib. Tarqatmaslik kerak edi, eshiklarni yopish kerak edi, zikr ahlidan, zikrga tushunchasi bor odamdan boshqa odamlarni kiritmaslik kerak edi u joyga. Chunki boshqalar tushunmagan mavzuga Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, agar seni tuhmat o'rnida ko'rsam deganlar, ya'ni bir noloyiq joyda ko'rsam, men haqimda yaxshi gumon qilinglar degan gapingni olmayman deganlar. Sen haqingda yomon joyda turibsanmi, yomon gumon qilaman deganlar. Tuhmat makonlaridan ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni tuhmat degani xalqa zikr halqasi gap bo'lishi mumkin emas, lekin odamlarda noto'g'ri fikr shakllanib qolishligini oldin olish kerak. Hammaga tushuntirib o'tiramaysizki, hozir 40 mingga yaqin odam ko'rdi bitta xavorij tarqatgan joyda. 40 ming odam ko'rdi. 40 ming odamdan 90% inkor gap gapirayotibdi. Og'zidan kelgan gapni gapirayotibdi. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Nimaga? Tadbirsizlik uchun. Yuzma-yuz kelib gaplashmaydi. Dalil kerak emas ularga. Sabotaj kerak. Bu joyda tasavvufni sabotaj qilish bor va bizda O'zbekistonda bo'layotgan dinga nisbatan islohotlarni sabotaj qilish bor. O'sha ikkalasini to'g'rilashimiz kerak. To'g'ri, u ahli tasavvufning ishi, lekin unday qilmaslik kerak. O'tta yana savol berishyapti, ba'zi o'r ko'zim tushyapgani. G'ijjakchalib ashula aytib raqs tushib deyishadi. O'shani samo deydi. Samoni haligi kallasini qimillab turishidan dalil qilishgan. Qur'on o'qiganda kalla qimillab turadi-ku, ritmga soladi-ku degan gaplarni aytishgan. Bu tariqat peshvolarining o'zlarining yo'llaridagi dalillari. Lekin musiqiy asbob anjomlar bilan unga o'xshagan narsalarni qilmaslik kerak. Zikr musiqiy emas. Zikr o'zini zarbi bilan mashhur. Masalan, bir zarb, ikki zarb, uch zarb deydi. Ya'ni masalan, ba'zilarini ko'rsatib beramiz. Misol, men sizga aytib beraman, shunaqa zikr zarblari bor. Masalan, hu Alloh degan zikr. Hu ni ikki marta aytsa, ikkita zarb bo'ladi. Hu Alloh deydi. Uchta bo'lsa, uchta zarb. Hu Alloh deydi. Masalan, shunga o'xshagan zarblari bor ularni o'zlarini. Mashaalloh, 10% qoldi. Savol-javobga o'tolmaymiz shekilli. Lekin ko'pchilik majlisimizda hozir bo'lib turibdi. Umumiy xulosani aytayin, mabodo o'chib qoladigan bo'lsak, qop ketmaylik. Umumiy xulosa shu. Tarqatilgan rolik xoin odamlar tomonidan tarqatildi. Ya'ni islomning ahli sunna val jamoa tariqatiga xiyonat qilgan xavorij bola tomonidan tarqatildi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda. U Abdurrohim Shoshi degan bola. Uni bilib qo'yinglar, u xavorij to'g'ri odam emas, to'g'ri yo'nalishdagi odam emas. U jahannam itlari bo'yinturug'ini bo'yniga osib olgan bola. Ikkinchisi bid'at dedi o'sha halqani. Vaholanki zikr halqalari bid'at emas. Zikr halqalari shariatda bor, mavjud. Hadislarni keltirdik. Jahriy zikr qodiriy tariqatida bor. Naqshbandiy bizda tariqatimizda yo'q, masalan, men mansub bo'lgan tariqatda yo'q, lekin qodiriyya tariqatida bor. Qodiriyya tariqati dunyoning bir qancha joylarida tarqagan. Va qodiriy tariqatining rukunlarini ham aytib berdik. Kitob va sunnatdan tashqariga chiqmaslik kerak. Kitob va sunnatdan tashqariga chiqqani bizdan emas degan Imom Abdulqodir Jiloliyning o'zlari aytganlar. Keyingisi jahriy zikr bor dedik. Umumiy xulosa oxiriga kelganda siyosiy ma'noda bu sabotaj urinishlariga olat bo'lib qolmaslik kerak. Sabotaj urinishlarining sababchisi bo'lib qolmasligimiz kerak. Zikr qilgan birodarlarimiz, azizlarimizga ham rajoyimiz, umidimiz bunday narsalarni tarqatishlikka yo'l qo'ymaslik kerak. Qattiq turish kerak.
eshiklarni berkitish kerak. Hatto pardalarni tushirish kerak. Riyo bo'lmasin, odamlar ko'rmasin bizni zikrimizni deyish kerak. Videoga olib tarqattirib olishyapti. Nima degani u? Mana biz zokirlarimiz deyishmi? Qana? Nima bo'ldi endi? Riyo bo'lib qoladi u. O'shani ehtiyot bo'lish kerak. Buning orqasidan musulmonlarga zarar kelishini ham oldi, olingan bo'ladi. Zariyat bo'lmasa savol-javoblarga o'tish uchun zariyatga olib chiqishim kerak. Biroz kutib tura olsanglar, inshaalloh kutib turinglar. Men bir so'raychi, zariyatkasi bormi bularni? Bismillah. Hozir. Xo'p. Endi joyimizni o'zgartiramiz bo'lmasa. Chunki biz o'tirgan joyda yo'q shekilli zariyatga. Savol-javob qilamiz inshaalloh. Zariyatga bormi yaqin o'rtada? Razvedka, ha? Vatchi. Bismillah. Nabay? Shvetskiy stol qilyaptilar. Saharlikka. Ukamiz. Xo'p. Qani? Shundoq qilib bu yoqqa qarab olamiz shekilli endi. Bu yoqda ham bormi zariyatga? Yo, shu yerdami faqat. Shunday qo'yar ekanmiz. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Savol-javobga o'tamiz. Ha, tasavvuf haqida tasavvur degan kitobni o'qish tavsiya qilaman debdilar. Shuhrat Ta'irov degan birodarimiz. Hazratimizni shunaqa kitoblari bor. Tasavvuf haqida tasavvur kitoblari, keyin ruhiy tarbiya degan kitoblari bor. Va undan tashqari biz eng oxirgi paytlarida Hazratimizni vafotlaridan oldin seyshanbalik darsimizda bunda Mubashshir domla bor edilar. Ayibxonaka bor edilar. Pesh qadam shogirdlari bilan Haqoiqut Tasavvuf degan kitobni o'qiganmiz. Haqoiqut Tasavvuf. Tasavvufning haqiqatlari. Ko'p islomiy davlatlarda musulmon kulliyotlarida shu kitob o'qitiladi degandilar. Ilmiy asoslarni keltirgan. Men ko'p dalillarni shundan keltirdim. Hali suhbatimizda. Keyin Qavoidut Tasavvuf Tasavvufning qoidalari degan Ahmad Zarruqning asarlari bor. Uni o'qigan edik. Ular tarjima qilingan. Inshaalloh
İsmoil xon hafizahulloh buni harakat edilar. Inshaalloh u chiqib qolsa kerak bu kitoblar. O'shanda ham bularni ko'ramiz. Shoshilmaslik kerak. U xalqani ko'rib musulmonlarni yomonotlik qilishlikka ko'p shoshilmaslik kerak. Kitob o'qish kerak. Abdulbosit Orifjon birodarimiz e'tikofdamilar deyman debdilar. Yo'q, e'tikof biz mehmonxonani reklama qilyapman. Ardus nima edi? Adras. Adras House. Adras House. Mana tepalarga adraslarni qilib qo'yishgan. Adras House tamiz. Biz komandirovka bilan kelganmiz. Rasmiy ishdaman hozir, ko'pchilik biladi, rasmiy ish masalasi mavzusiga kelganmiz. Xo'p. Hasan Xo'ja Nasriddinov degan birodarimiz, ustoz, er xotin birga yashamasa, balani otasiga ko'rsatmaslikni hukmi qanday debdilar? Balani otasiga ko'rsatmagan ayol yaxshi ayol emas. Balani otasiga ko'rsatmagan ayol yaxshi ayol emas. Endi balani otasi turib, u balani boshqa odamni nomiga olgan ayol eng jirkanch, eng iflos ayol hisoblanadi. Shariatda tabanniy degan mavzu bor, tabanniy. Shu joyda endi bu Hasan Xo'ja Nasriddinov birodarimizning savolidan ba'zi mavzular yana yangilanyapti. Baribir kerak biz uchun, bizning hayotimizda juda muhim shu narsalar. Shunaqa narsa bo'lyapti o'zi. Bu qo'lim teskari bo'lib qopti. Chapga o'tkazib qo'yaymikan, o'tarmikan? To'g'ri bo'ldi mana. Mashallah. Texnik tomonga usta bo'lib qolgancha. Ya'ni jamiyatda ayol kishi isloh bo'lsa, juda ko'p narsa isloh bo'ladi. Ayol bolani tug'adi, bola undanligi aniq, lekin otasidan berkitish bu jinoyat bu. Otasi uni doimiy ravishda yemoq ichmog'i bilan ta'minlash kerak, nasab masalalari bor. Otasini tanib katta bo'lish kerak. Bu mavzularda er-xotin bir-bir bilan urushib ketgan bo'lsa, u ularning ishi, lekin bolani unda qilmaslik kerak. Endi shunaqa buzuq ayollar bor, shunaqa buzuq ayollar demak, ayol ba'zi ayollar bor. Otasi aniq, bola meniki deb turibdi ota. Bu bola meniki deb turibdi, harakat qilib turibdi, roddomini gaplashib turibdi, tug'ruq xonasiga harakat qilib turibdi. Borsa boshqa erkakni olib kelgan. Meni erim deb kirib ketgan, registratsiya qildirgan. Meni erim deb. Tuqqan o'sha o'ynashining nomiga balani olib ketgan. Eng katta jinoyat shu. Eng katta jinoyat. Bolaning kelajagini barbod qildi degani bu. Bola kelajakda u eshitadi-ku, katta bo'lganda eshitadi. Seni otang boshqa edi, sen boshqa odamning nomiga deydi. Bu jamiyatda bor narsalar. Kim haqida Abu Abdulloh so'rayapti? Kim haqida emas gap. Bor, jamiyatda bor narsalar shu. Bu narsalarda tabanniy mavzularida juda ehtiyot bo'lish kerak. Otasini ko'rsatmaslikdan ustun bunaqa katta jinoyatlar bor. Bunga o'xshagan narsalarni Alloh subhanahu va taolodan panoh so'rash kerak. Bu kelajak uchun juda xunuk vaziyatlarni keltirib chiqaradi. Saharlik bo'ldimi? Necha bo'ldi soat? Sekin boshlar. Abu Abdulloh aytayaptilar, arablar nega zikr tushmaydi Makka va Madina deyaptilar. Tushishadi. Ba'zilar tasavvuf yo'q deyishyapti. Tasavvuf nomi bo'lmasa ham bor. Arablarni shu odatlari bor. To'ylarida, boshqa joylarda e'tibor bersangiz, qilichni ko'tarib olishib juda zikr qilishadi. Zikr bor o'sha qilichni ko'tarib olishib
qilich bilan o'rtaga qulvorishib, bir-birlariga bundalariga burnilarini tegizishib, turli xil shaklda zikrlari bor. O'sha Oysha onamiz radhiyallohu anhodan rivoyat bor Buxoriyda. Men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yelkalariga boshimni qo'yib olib, habashiylarning o'yinlarini tomosha qilardim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'ldimi, bo'ldimi derdilar. Men yo'q, yo'q tomosha qilardim. O'sha rivoyat, o'sha zikr tushyapgan, qilich ko'tarib olib urushga harakat qilayotgan habashiylarning dalili shu, shu dalil bor. Arablarda bor, Makkada bor, Madinada bor, to'ylarda bor. Jaholat, jaholat o'zi bilmagan narsaga dushmanlik keltirib chiqarmaslik kerak. Bu noto'g'ri jaholat bu. Bilmagan narsangizni bilmadim deng. Siz ko'rmagan narsa yo'q degan emas. Siz ko'rmasangiz ham boshqa odamlar uni ko'rib turib, bilib turibdi. Makkada mavlud o'qilmaydi-yu, mavlud bid'atmiş. Kim aytdi sizga Makkada mavlud o'qilmaydi deb? Mavlud o'qiydigan oqti jamoalar bor. O'sha Muhammad ibn Abdul Vahhobning rahimahullohning ideyasi, ideologiyasi kirib kelib, salafiylik bir oilani himoyasi uchun kuch, quvvat bilan o'tirgandan keyin bunga qarshi chiqilgan, ungacha o'qilgan Makkada ham, Madinada ham mavlud o'qilgan. Keyinchalik ham odamlar o'qiydi, yashirincha o'qishadi. Yashirincha o'qishadi, chunki salafiylik tushunchasi unga qarshi bo'lganligi uchun. Abu Abdulloh yaxshi savolingiz to'g'ri, yaxshi savol. Lekin qil tushishadi, ya'ni nimaga tushmaydi deganda apriori qilmang. Ya'ni gapingiz haqiqat sifatida o'rtaga tashlamang. O'rganing, ma'lumotingiz yo'q sizda. Bor zikrlar bor. O'sha zikrni ko'rinishi boshqachalik. Nodira Tohirova degan singlimiz aytayaptilar, turkilarda oq kiyimlar kiyib zikr qilishadi, o'ynab, shu haqida ham tushuncha bering debdilar. Bu ham bir tasavvufiy yo'nalishning yangi tariqatlari ular. Naqshbandiya tariqatida deyishadi, samo yo'nalishi. Qodiriy tariqati ham deyishgan, Shaziliy tariqati bor. Shaziliya tariqati Suriyada ko'proq, Misrda ko'proq tarqagan. Qo'llarini men ko'rinishini ko'rsata olmasam kerak sizlarga, bitta qo'lni pastga qiladi, ikkinchi qo'lni yuqoriga ko'taradi. Bu degani Allohdan olib xalqqa beraman degan ramziy ma'nosi bor. Ya'ni har narsa rizq Allohdan, Alloh meni o'sha bandalarga beradigan, taqsim qiladigan qilsin degan ma'noni dalil qilishadi. Bu turklardagi shu zikrni holati, bunga hadis dalil keltirishadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, va ana qosimun vallohu yu'ti deganlar. Men taqsim qiluvchiman, beradigan Alloh deganlar. Xuddi Allohdan olib beraman. Shayxlar shunaqa qilib muridlarga beradi degan narsani ramziy ma'noda olishadi. U ham o'ziga xos holat. Nimaga oq kiyim kiyib olishadi desa, kafan kiyib, kafanlik ularda. Kafanlikni kiyib olib, o'limni eslab, biz yo'qmiz asli dunyoda. Bizni ruhiyatimiz kerak degan ma'noda qilishadi. Kidan 14 minut o'tibdi, yana bir 10 minutcha suhbat savollarini javoblarini qilamiz. Ummati Muhammadiy, Muhammadiy ummati, Marg'ilon Ibrohim hojiniki debdilar. Tushunmadim bu gapga. Hikmat Imamov degan birodarimiz, ustoz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning zikr halqasi haqida fikrlari qanday edi debdilar. Fikrlari shu, aytdim men o'sha hazratning fikrlari kitoblarida tasavvuf haqida, tasavvurda va qavoidi tasavvuf va haqoiqut tasavvuf degan kitoblarni o'qiganmiz, tarjima qilingan va undan tashqari Hikama Atoiyani Ahmad Zarrubni sharhi bor. Uni ham o'qiganmiz. Bir 3 ta 4 ta tasavvuf haqida kitoblar o'qiganmiz. Ilmiy juda kuchli kitoblar. Ular tarjima bo'lgan, inshaalloh chiqib qolsa kerak. O'sha yerda hazratning ilmiy asosdagi fikrlari ham bor. Duo so'raganlar bor ekan. Duoni qilamiz.
Javohir Abdusattorov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Kabutarning kallasini yulib olsa go'shti harom bo'ladimi debdilar. Harom bo'ladi. U kabutarga o'xshagan, so'yilish kerak bo'lgan narsalarni o'tkir tig'li narsa bilan so'yish kerak. Bismillahi Allohu Akbar bilan so'yish kerak. Uni yulib olsa harom bo'ladi. Birodarlar, savollarimiz ko'payib ketganmi? Topolmayapman men. Qadr kechasi duo qilay debdilar. Duo qilamiz. Inshaalloh bugun duoga biz ham muhtojmiz. Ertug'rul serialini ko'rsa fikri o'zgaradi odamlarni debdilar. Ertug'rul seriali beryapti. Bizda ham o'zbekchaga tarjima qiladi shekilli. Ertug'rul bu Sulaymon shohning o'g'li hisoblanadi. Ertug'rul Sulaymon shohning o'g'li. Sulaymon shoh o'zimizdan Ahmad Yassaviyning tariqatidagi Yassaviya tariqatining namoyandalardan bo'lgan, mujohid odam bo'lgan. Sulaymon shohning o'g'li Ertug'rul, Ertug'rulning o'g'li Usmon. Usmoniy xilofatini asoschilaridan hisoblanadi. Ushularning avlodlaridan keyin anaqalar chiqqan, Istanbulni fath qilgan zotlar chiqqan, Mahmud Sultan Mahmud Fatihlar chiqqan. Bular o'sha bizdan ketgan odamlar, Naqshbandiya tariqatini, Naqshbandiya odobini, Yassaviya tariqatining sulukini, hikmatini olgan odamlar. Turkiyani Turkiya qilgan, Turkiyani Rimlarning istilosidan qutqargan mart rijollar bizning bobolarimiz, ajdodlarimiz. Turklarning hammasi buni biladi. Shular tariqat namoyandalari, tasavvuf sulukidagi odamlar bo'lgan. Qattaga bir uzru kechirasizlar, bir jipiriq Abdurrohim Shoshiy deb olib, butun boshli tariqat ahllariga loy sachratishi to'g'ri emas. Biz uni o'zini loyga tashlab olamiz. Balchiqqa tashlab olamiz uni odamlarni. Nima uchun bizni tariqatimizga til tekkizadi? Islomni 600 yil, 700 yil butun musulmon ummatini ichida peshvo sifatida boshqargan millat bizni millat, ajdodlarimiz Usmon xilofatidan boshlangan. Shu Chimkentdan ketgan, mana shu Sayramdan ketgan odamlar, shu bizni regionlardan ketgan odamlar. Tarixni o'qish kerak. Tarixda tasavvufi bo'lmagan jamoat bo'lmagan. Quddusni fath qilgan odam kim? Ikkinchi fath qilgan odam. Shu zot tasavvuf namoyandalar bilan, sufiylardan tashkil topgan askarlar bilan Quddus fath qilgan. Salohiddin Ayyubiy Tikrit amirlarini avlodlaridan tasavvuf ulamolari bo'lgan. Istanbulni kim fath qilgan? La tuftahannal Qustantiniyya fala ni'mal amiru amiruha wala ni'mal jayshu zalikal jaysh hadisiga mazhar bo'lgan odam. Sultan Mahmud Fatih tasavvuf namoyandalaridan bo'lgan. Oq Shamsiddinning muridi bo'lgan. Bunday tariximiz bo'lib turganda biz nimaga bir yuzi yo'q, beyuz, xavorij jahannam iti bo'lgan
Abdurrahim Shoshiyga ergashishimiz kerak, nima uchun? Ergashmaymiz ularga. Shuni biz asosini bilib qo'yishimiz kerak. Birodarlar, ko'z qiymayapti, 200 ga yaqin odam kuzatyapti bizni. Inshaalloh biz endi yana kunduz yana 10 kilometr yurishimiz kerak piyoda. Alloh taolo kuch-quvvat bersin hammamizga. Duo qilamiz. Savollar ko'p ekan. Menimcha umumiy xulosa ma'nosida suhbatimiz xulosasini oldi deb o'ylayman. To'g'ri xulosa qilaylik. Bu suhbatni yetkazaylik tanishlarimizga. Munosabat bildirishlikda shoshilmaylik. Kim xabar tarqatayotganiga albatta e'tibor qarataylik. Dinga zarar berayotgan, qochuvda bo'lgan, jinoyatchi bo'lgan, xavorij, takfirchi, jahannam itlari laqabi peshonasida bo'lgan odamlarning informatsiyasiga aldanmaylik. Ular bir qancha sabotajlarni oldinga qo'yishgan. Tasavvuf ulamolarini yomonlash, O'zbekistondagi musulmonlarni yomon otliqqa chiqarish, O'zbekiston siyosatini sabotaj qilish, islohotlarni orqasidan bolg'a urish, xiyonat qilish uchun bu ishni qilishgan. Har bir gapni gapirayotganda, har bir shariy deymiz, padelitsa qilishlikda ko'zingizni oching. Kimga xizmat qilib qo'yayotganingizni biling. Ehtiyot bo'lish kerak, bu narsalarni ilmiy haqiqatini ko'rishimiz kerak. Alloh taolo qadr kechasini barchalarimizga muborak qilsin. Qilayotgan amallarimizda ixlos, samimiylikni qalbimizga jo qilsin. Din, shariat yo'lida, xalq, millat yo'lida xizmat qilayotgan barcha musulmonlarga Alloh taolo nusrat bersin. Ota-onalarining haqqiga duo so'raganlar, farzandlar haqqiga duo so'raganlar, Alloh taolo duolaridagi ezgu sababiyatlarga, shariatga muvofiq narsalarga Alloh taolo o'zi erishtirsin. Barchalarimizni dunyo oxiratda o'zi rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.